Habbato Sauda Premium brendining prostata oil mahsulotlari qovoq yog'i va zanjabilning noyob aralashmasi bo'lib, u erkaklar uchun eng ishonchli vositadir. 40 yoshdan oshgan erkaklarda ko'p uchraydigan prostatit, prostata adenomasi va prostata bezi giperplaziyasida sinalgan va samarali vosita bo'lib, u asab tizimi, ayniqsa ereksiyaga javobgar orqa miya tugunlarini rag'batlantirish orqali jinsiy mayilni oshiruvchi ta'sirga ega. 99-009-4777 telefon raqami orqali bepul konsultatsiya oling va buyurtma qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana siz bilgan va kutadigan kanal turfolar. Mavzuni o'qib yoki suratni ko'rib hayron qolganingiz bizga ma'lum. Hozir bu so'zlarning isbotini o'zingiz bilib olasiz. Demak, boshladik. LifeSide News axborot agentligining ma'lumotlariga ko'ra, diqqat qiling. Amerikaning Kaliforniya shtatida Kaliforniya shtati bosh assambleyasi komitetiga AB 22-23 raqamli qonun loyihasi taqdim qilingan. Xo'sh, buni nimasi qonli qonun bo'lishi mumkin deb o'ylayotgandirsiz. Hozir aytamiz. Aynan mana shu qonun Bordeu Kaliforniya shtatida qabul qilinib kuchga kirsa, Amerikaning Kaliforniya shtatida dunyoga kelgan 1 haftadan 4 haftagacha umr ko'rgan chaqaloqlarning o'limi hech qanday jinoyat hisoblanmaydi. Yo'q deysizmi? Tushuntiramiz. AB 22-23 raqamli qonun loyihasiga ko'ra, homilaning perinatal davridagi o'limi bo'yicha uning onasini jinoiy javobgarlikka tortmaslik ko'zda tutilgan. Bundan shunday xulosa qilish mumkinki, e'tibor beramiz. Homila tug'ilgandan so'ng 4 haftagacha vaqt davomida uning onasi chaqaloqning o'limi uchun umuman javobgar bo'lmaydi. Ya'ni u, qo'pol qilib aytganda, yangi tug'ilgan bolasini 4 haftagacha bo'lgan davrda bemalol o'ldirishi mumkin. Mana demokratiya. Bu qonun loyihasiga birinchi bo'lib qarshi chiqqan Washington oliygohi bitiruvchisi yurist Thomas More Charles Limandrining gaplariga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlarida homilaning perinatal davri u tug'ilgandan so'ng 4 haftagacha deb belgilangan. Bundan umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, Kaliforniyada hozirda ko'rib chiqish uchun taqdim etilgan va ko'rib chiqilayotgan bu qonun yangi dunyoga kelgan chaqaloqlarni ularni dunyoga keltirgan ayollarga umuman javobgarliksiz qo'rqmasdan o'ldirishga imkon beradigan qonun hisoblanadi va Kaliforniya shtati bosh assambleyasi komiteti buni juda yaxshi biladi. Yurist Thomas More Charles Limandrining LifeSide News'ga bergan intervyusiga ko'ra, AB 22-23 raqamli qonun loyihasini qabul qilish u yoqda tursin, hatto uni ko'rib chiqishning o'zi bir yirik jinoyat sanaladi. Biroq, shunga qaramay Kaliforniya shtati bosh assambleyasi komiteti uni ko'rib chiqishni boshlagan. Endi an'anaviy va insoniy qadriyatlarga asoslangan jamiyatni hayratga soladigan xuddi shu Amerika Qo'shma Shtatlaridagi bayonotga yuzlanamiz. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Jo Bayden o'zining saylov kampaniyasi davomida transgenderlarga xudoning suratida yaratilganini aytib, qo'llab-quvvatlashga qaratilgan so'zlar bilan juda ko'p bora murojaat qilgan edi. Buni dunyo biladi. 2021-yil yanvar oyida esa Jo Bayden o'zidan oldingi prezident Donald Trumpning transgenderlarga armiyada xizmat qilishni taqiqlash bilan bog'liq farmonini umuman bekor qildi. 2022-yil 11-apreldan boshlab endi amerikaliklarga pasport rasmiylashtirishda 3-chi genderni ko'rsatishga ruxsat etilishi ma'lum bo'ldi. Bunda agar pasport olishni istagan fuqaro o'zini erkak ham, ayol ham hisoblamasa, u holda jins qayd qilinishi kerak bo'lgan joyga katta harflar bilan X harfi qo'yilishi mumkin. Rolik boshida tilga olingan AB 22-23 raqamli qonun loyihasini qabul qilinmasligiga yerdagi odamlar sochlari tolalariday ko'pdan-ko'p umidlar bog'lab, roligimizga xotima yasaymiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.